Uchinchi partiyamiz chiqdi. Xo'p. Uchinchi partiyamiz. O'sha labiz bittasi bonus bo'ladi qo'zini mana. Bonus bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari va kanalimizni muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka-ukalar hamda mehmonlar. Bugungi syomkamizni Xudo xolasa Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha har doimgidek mashhur qishloq optimchilar qishlog'ida Xudo xolasa kanalimiz mehmoniga ulgurayotgan akamiz Xudo xolasa ko'rganlar bittada taniydi degan umiddamiz. Akam, charchamang. Mazangiz yaxshimi? Ishlar qalay? Rahmat. O'zingiz Bardam charchamang. bag'lar. Olib kelib oldingizmi? Xudoga shukr mana. Yangi partiyalar tushdi bugun. Inshaalloh. Xudo xolasa. Aka, Xudo xolasa bugun kanalda mehmonsiz. Narx navolarni chiroyli qilib, inshaalloh arzon qilib yorib berasiz degan O'sha umiddamiz. kanalingizda mehmonlik uchun ham bugun narxlar bomba bo'ladi. Bomba bo'ladi. Kelavering, bomba bo'ladi. Ye, mashalloh. Xudo xolasa demak, akalarim, ukalarim videoni oxirigacha kuzatib borasizlar. Chiroyli qilib narx navolari bilan tanishib, inshaalloh sizlarga namoyish qilib boraveramiz. Demak, bugungi aka nechi partiya? Hop, uch partiya qo'zimiz bor bugun. 3 partiya. Xudo xolasa 3 partiya qo'y qo'zilarimiz bor ekan. Demak, birinchi partiyamizga mana shunaqa gigant variantlaridan soni nechta chiqdi aka? Soni 30 ta bo'ladi. 30 bosh. Hammasi qo'chqormi bo'ladi? Qo'chqor. Ichida sovlig'i bor 2 dona. buning. 2 dona. 2 dona sovlig'i bor. Urug'liqqa qo'shib qo'yibsizlar. Ha, o'sha zotga bular. 2 Ey dona gap. zotga. O'zi. Tushunarli. Xudo xolasa akalarim, ukalarim 2 dona sovlig'i bor ekan. Demak, qolgan hammasi qo'chqor variantlarida. Yosh oylikka qanaqa ekan bular aka? Yosh oylikka o'sha 6 oylik ag'dag'ida bular. 6 oylik. 6 oylik. 6 oylik virus viruslari bor ekan. Mana uni qarang, yurak dumbalaridan, Xudo xolasa tik dumbalaridan olib kelib qo'yishibdi akalar. Qo'zilarni qarang, chiroyli. Mashalloh. Haqiqiy e'tibor variantlari ekan ha. Yurishni qarang, turishdi. Gap yo'q. Bularni yedishchilari qanaqa ekan aka? Yetishtilar Xudo xolasa sinovdan o'tdi mana. Mana shu qo'zini qarang mana. Yedishchilari sinovdan o'tgan Xudo O'tdi mana, xolasa. sinovdan mana. Mashalloh. Mana uni qarang. Mana shuni qarang. Voy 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 voy. Gap yo'q. Asli bularda aka yedishchisini so'rash o'zi uyat bo'ladigan variant ekanda. Gap yo'q. Yedishtilar Qo'zilar olgandan keyin yemasa, ichmasa bir haftagacha meniki qo'zi. bir haftaga. Bir haftagacha sinovi. Sinovi Agar bor. ichidan mana shu 30tasini bir joyga olaman degan obunachilik tali hoji akalar bor ha? Hop. Hoji bola, yoshlar agar yemasa, ichmasa bir donasi yemasa menga tamom. Mashalloh. Bir haftagacha. Gap yo'q. Xudo xolasa bir hafta garantiya sinovlar bor akalar. Xonadonlaringga yetib borgandan keyin inshaalloh bemalol sinab ko'raverasizlar. Demak, bo'ybastlari necha chiqdi bularniki aka? Bularni bo'ybastlari 70. 70. 70. Gap yo'q. 70 plusga beraveramiz, a, Xudo xolasa. 70 ga. 70 ga beraverar ekanmiz bo'lmasa. Akalar, ukalar, Xudo xolasa mana qo'chqorlarni ko'rib turibsizlar. Mana shu pastda ko'rsatilgan raqamlarda akalarimizda Telegram, WhatsApplar bormi aka? Hamma yo'q bor. Telegram, hammasi WhatsApp ishlaydi, Xudo bor. xohlasa. Xudo xohlasa. 24 soat. 24 soat. Demak, tushunarli. Telegram, WhatsApplarimiz bor akalar. Mabodo qaysidir qo'yimiz to'la yoritilmayotgan bo'lsa, akalarimizga aloqaga chiqsalaring, Xudo xolasa, chiroyli qilib bir boshqatdan yana o'lchab bo'ybastlarni qilib beraverasiz. A? Xudo xolasa o'lchab beraverasiz. O'lchab beraman, xotirjam. Telegram, WhatsAppdan agar bir dona qo'zini ham reklama qilib bering desa qilib beraman. Qilib berilaveradi. Qilib beriladi uni. Nima? Demak, tushunarli. Akalar, Beriladi, bir donasi. kelishib qolinsa dastlabkasi nima bo'ladi bo'ladi aka? Xo'p, dastlabkasi. Xo'p. Xo'p, 30 tani bir joyga olsa Samarqandgacha qilib beraman. Samarqandgacha. Samarqandgacha dastlabki qilib beraman. Agar 30 tasini bir joyga bo'lsa. Endi bunday qilaylik aka. Shuni 15 tasini tayoqda shunday bo'lib olib olaman deganlarga ham Samarqandga yetkazib berasizmi? 15 tasini. 15 tasini agar bo'lib olaman deganga ham qilib beraman Samarqandga. Qilib berasiz, Qilib beraman. Kanalingizda mehmonlik uchun qilib beraman mana shu safarga. Ey, gap Keyingi yo'q. safar qilib bermayman lekin. Mashalloh, joningiz omon bo'lsin. Xudo xolasa ma'lumotlarni to'laqonli olishga harakat qilyapmiz akalarimizdan inshaalloh. Endi aka nima desa bo'ladi, qo'yni ko'p aylantirib boshqa qilganda daji keragi yo'q. To'la ma'lumotni o'zingizdan olishadi Xudo xolasa. Narxiga kelib qilaylik. Endi buni narxiga keladigan bo'lsak, o'sha haligi aytganingizni 15 tasini shunday tayoq solib bo'laman degan odamga Hop. 3,5 million so'mdan beraman. Bismillahirrohmanirrohim. 3,5 million so'mdan beraman 15 tasini shunday tayoqni bo'laman degan. Kamini gapiring aka. Endi undan kami bo'lsa bo'lmas. Optim narxini ham bitta aytingchi. Xo'p, optimga 30 tasi bir joyga bo'lsa mana 3 million 400 ming so'mdan ketdi. Samarqandgacha dastlabki bag'i. Yo'q, yo'q, 33 dan qilib tekislab qo'yay. Yo, 33 dan bo'lsa unda Nima bo'lib qoladi keyin? Hammasini bitta qilib, mana akalarimiz, ukalarimiz xudo xohlasa ko'rib Bundayda, turibsizlar. hop, bunday qilamiz. Kanalingizda mehmonligim uchun, birinchi martaligingiz uchun 50 mingni har birida o'tib beraman. Aka, siz Ketdi butun mana. bolasiz, butun bolasiz. Yarimta qilib nima qilasiz? Bor baraka ketdi. Bor baraka, joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa akalar. 30 tasi bir joyga 3 million 300 ming so'mdan xudo xohlasa dastavkasi Samarqandgacha yetib boradi inshaalloh. Akalar aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa. Teng o'rtasidan bo'lib olamiz desa ham, misol uchun, tayoq tashlab bo'lib olsak ham 15 tasini 33 dan ketaveradi aka. Agar o'rtasidan bo'lib olaman desa ham ketadi mana. Ketaveradi. Bor baraka. Ya bor baraka, joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, akalarim, ukalarim narx-navolarni eshitdilaring. Yana bir qator o'zlariga telefon qilib to'la ma'lumotlarni olishlaring mumkin. Xudo xohlasa, akalar laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bundan keyingi partiyaga qanaqasi chiqadi aka? Bundan hop, bundan keyingi partiyamizdan bitta 30 taligi bor. O'ta qulay narxi, ishonavering. Ha, uchinchisiga bonusi bor. Mashalloh. Uchinchisiga bonusi bor. Uchinchisiga xudo xohlasa bonus variantlari ham bor ekan akalar. Demak, aloqaga chiqaveramiz, shoshilib qolamiz. Gigant variantlari xudo xohlasa akalarimiz o'zlari. Demak, hurmatli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, ikkinchi partiyaga navbatni berdik mana. Ikkinchi partiyaga xudo xohlasa soni nechta chiqdi aka? Ozodbek ikkinchi partiyaga ham 30 ta. 30 ta ikkinchi 30 ta partiyaga. ikkinchi partiyaga. E gap yo'q. 30 bosh bo'ladi, hammasi qo'chqormi aka? 4 ta sovlig'i bor Ozodbek. 4 ta sovlig'i bor buni ham orasida. Mashalloh, mana qara. Akalar, ukalar xudo xohlasa mana sarig'idan so'raganlarga sarig'idan, qora baxmalidan, toza kashtanlaridan ham bor ekan akalar. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Sizlar yoqtirgan turidan, yoqtirgan variantidan qilib berishaverar ekan xudo xohlasa. Bularning yosh oyligi qanaqa aka? Ozodbek bularni yosh oyligi 4 oylik ana shunaqa atrofida bular. 4 oylik 4 atrofida. oylik atrofida. Lekin qo'yni qo'zini qo'zisi bor deydi-yu. Bularni zoti baribir bo'lak-da. Ey, Zoti gap bo'lak bularni. Mashalloh. Xudo xohlasa akalarim, ukalarim videoni ko'rib turibsizlar. Inshaalloh sizlarga bundan oshig'ini kameramiz ham, o'zimiz ham ko'rsatib bera olmaymiz. Qo'ylar, ya xudo xohlasa mana uni ko'ringlar. Bahosini o'zlaring berasizlar inshaalloh. Bularning bo'y-basti qanaqa chiqyapti aka? Bularni 65 plyusga olishaveradi. 65 plyusga. 65 plyusga olishaveradi. Bular aka, menimcha 70 ta ham uradi. Endi 65 plyusga olishaversa Ozodbek. U yog'i bonus. Ha, bonus. Aytdim-ku, uchinchi partiyaga yana bitta bonusi bor. E mashalloh. Xudo xohlasa akalarim, ukalarim mana narx-navolarni xudo xohlasa sekin astalik bilan tanishtirib o'tib ketaveramiz. Bonus bo'lsa bo'lsin, siz obunachilaringizga bo'lsin deyishdi. Xudo xohlasa laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Bularda ham aka yetishlari olovmi? Olov, olov. Bularni ham Olov. yebeshchisiga Ozodbek bir haftaga javob berilaveradi bularga ham. Bir Bularga. hafta, bir hafta. E mashalloh. Bularga ham xudo xohlasa bir hafta garantiya sinovlarimiz bor. Xonadonlarga yetib borgandan keyin inshaalloh bir hafta sinab olaverasizlar ekan xudo xohlasa. Gap yo'q. Aka bunday qilaylik. Narxini tars yoringchi aka bularni. Ozodbek bularni bor-ku, mashina ham mana shu 30 tasini bir joyga olgan olganimga 3,5 ham yo'q, 34 ham yo'q. Nechi yo'q? 33 ham yo'q, anding. 32 dan berishsin bir joyga. E mashalloh. 32 dan dan. bir joyga Samarqandgacha dastavkasi. Endi to'xtab turing, to'xtab turing, shoshilmang aka. Samarqandgacha dastavkasi ham bor-da buni. Samarqandgacha обязательно dostavkasi bo'ladi, xudo xohlasa. 3 million so'mdan qilib berasiz, Samarqandgacha dostavkasini qilamiz. Ozodbek buni 3 million so'mdan emas, 3 million 50 ming so'mdan ketdi uka mana. bor. Yarimtani nima qilasiz? Ozodbek. Ye. Yarimta emas, butun Agar bolamiz, butun bo'ldi, gaplashaylik. Mana shu birinchi safar sizni kanalingizda mehmonman, Hop, hamding Ozodbek. hop. Ana shu Ozodbek kanalidan deysa, ketdi bor bor aka 3 million so'mdan labzing. Ye, bor baraka joningiz omon bo'lsin. Labzing qimmat uka. Gap yo'q. Akalar, ukalar xudo xohlasa laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Telefon qilganda Ozodbek kanalidan telefon qilyapmiz deb qo'yinglar, xudo xohlasa xayrini qilib berasiz. Xayrini qilib beraman. Qilib beraman. Xudo xohlasa xayrini qilib berasiz. Gap yo'q. Akalarim, ukalarim like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, xudo xohlasa bizlarni kuzatib boringlar. Sekin asta keyingi partiyaga navbatni beraveramiz. Keyingi partiyaga puli yengilroqlari bo'ladimi aka? O'ta yengil. Ozodbek O'ta bonusi yengil. bor dedimi? Bonusi. Sizga bonusi bor dedimi? Hop. Mana shu kanalingizda mehmonlik uchun ham 3 partiya vahshiy bonus qilib beraman. Mashalloh. Demak, 3-partiyaga navbatni beraverar ekanmiz. Xudo xohlasa. Ozodbek mana 3 partiyamiz chiqdi. Hop. 3 partiyamiz. O'sha labiz bittasi bonus bo'ladi qo'zini mana. Bonus bo'ladi. Bittasi bonus bo'ladi. Mashalloh. Bittasi Demak, bonus bo'ladi. akalarim, mana 3-partiyamiz. Demak, bu so'nggi partiyamiz, ha? Ha, 3 oxirgi partiya. E gap yo'q. Oxiriga so'nggi partiyamizga xudo xohlasa qo'zilarimiz chiqib kelishdi. Bularda ham ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Demak, bittasi bonusga berib yuboramiz deyaptilar. Qanaqa bonusligini demak, sekin asta video davomida eshitib boraveramiz. Sonlari nechta aka? 23 ta Ozodbek. 23 bosh hammasi qo'chqormi bo'ladi? Yo'q, 4 ta sovliq bunda ham Ozodbek. Bunda ham 4 ta sovliq. 4 ta sovliq, bunda ham o'sha urug'likka olib qo'yganman-da, 4 ta. E mashalloh. Xudo xohlasa bunda ham to'rtta sovlig'imiz bor ekan akalarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Sekin sovliq ishqibozlariga ham agar akalarimiz bitta qilib boqamiz, qo'y qilib qo'yaman deganlar, qo'chqorlarga aralashtirib to'rtta sovliq tashlab qo'ysangiz, Xudo xohlasa keyingi yilga sizlarga 8 ta bo'lib beradi, to'rtta sovlig'i ham. E, Men bitta mashalloh. bonus qo'shib bergan bilan 9 ta bo'ladi. Voy Ozodbek. gap yo'q. Bularning yosh oyligi qanaqa aka? Bular 3 oylik atrofida, Ozodbek. 3 oylik atrofidagi. Mashalloh, yurishni qaranglar mana. 3 oylik atrofidagi. Yedishtilari qanaqa ekan bularniki? Yedishtilari bunikini 8 kunga beraman, 5 kun emas, Ozodbek. Ye, 8 8 kunga. kunga beraman, chunki bonusi kuniga ham bonus qilib beraman. Buni. Ye, gap yo'q. Xudo xohlasa, ana shuni 10 kun qilib qo'yay. Bo'ldi, 10 kun labzingiz sinmasin. Siz Ha. obunachilaringizga xursand bo'lsa bo'ldi. Ey gap yo'q. Xudo xohlasa 10 kun garantiya sinovlari bor. Xonadonlarga yetib borgandan keyin bemalol sinov olaverasizlar. Aka, bularni hammasini bir joyga, доставка si qaygacha bo'ladi? Buni доставка si Toshkentgacha qilib beraman, Ozodbek, Samarqandgacha emas. Ha, bonusni Ha, bonusi borda buni ichida, Ozodbek, o'shancha. Ag'iga ham qilib berasiz, faqat kelishilgan Ha, holat. kelishilgan holatda qilib beraman lekin. Qilib beraveramiz. Demak, tushunarli. Akalarim, ukalarim aloqaga chiqaverasizlar, доставка sini ko'rdilar. Endi aka, nima desa bo'ladi? Men o'zimni sabrim chidamay ketyapti. Qanaqa bonusligiga. Xudo xohlasa narxiga gapiring. Ana shu joyda Ozodbek, bonus. buni boru anday. Hop. Hop, mana bonus bonus dedik. 2,5 ham yo'q narsada anday. 23 ham yo'q anday. Qani? 22,5 dan berilsin. Bitta Bismillah. qashqa qo'zim bahasini bonus qilib beraman. Bonus qilib berasiz. Bonus qilib beraman. Ye, bor bor aka, joningiz omon bo'lsin. Olib keling o'sha bonusni ham bitta ko'rsataylik aka. Ozodbek, mana mana shu qo'zim bor, mana mana shuni hammasini bir joyga olib, mana shuni bonus qilib beraman, mana qarang. Demak, Mana. 23 ta, 22 3 ta qo'y bor. 23 ta. 22 taga pul berishadi. 22 taga pul berishaveradi, Ozodbek. Ye, mashalloh, mana. Yaxshilab tanib olsin shuni. Yaxshilab tanib olishsa, peshonasida qashqasi bor qo'yimizni Xudo xohlasa bekorga bonusiga berib yuboryapmiz. 23 ta qo'yimiz bor, 22 tasiga pul sanab olib ketaverasizlar. 2 million 200 dan dedingiz a? 2 million 250 dan dedim, Ozodbek. 200 dan dedingiz aka. Bo'ldi, labzingiz mana 2 million 200 dan mana. Ne bor bor aka, joningiz omon bo'lsin. 2 million 200 mingdan Xudo xohlasa akalarimiz like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bittasi подарка bonus bo'lib ketdi Xudo xohlasa. Akalarim, ukalarim mana shu arzon joyda, подарка li joyda bugungi съёмка mizni yakunlaymiz. Sizlar bilan inshaalloh keyingi съёмка larda yana ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar.